Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan bugungi ko'rib chiqadigan mavzuyimiz fiziologiya fanining asosiy mavzularidan bo'lgan harakat potensiali haqida bo'ladi. Biz harakat potensialini nerv hujayrasi misolida o'rganamiz. Harakat potensiali bundan tashqari, demak, mushak hujayralarida, kardiomiotsit va pacemaker hujayralarida ham bo'ladi. Nerv va mushak hujayrasidagi harakat potensiali o'xshash. Kardiomiotsit va pacemakerdagi harakat potensiali farqli. Ularga alohida video dars tayyorlaymiz. Ushbu mavzuda esa, demak, o'rganadigan harakat potensialimiz mushak hamda nerv hujayrasiga xos harakat potensiali hisoblanadi. Harakat potensiali hujayra aktivlangan holatda yuzaga keladi. Undan oldin esa membranada tinchlik potensiali, demak, hukmron bo'ladi. Tinchlik potensialini, demak, qanaqa hosil bo'lishini, ya'ni qanday ushlab turilishini hozir ko'ramiz. Tinchlik potensiali aytib o'tish kerak, membrananing ichidagi, demak, zaryadi -70 dan -75 millivoltgacha bo'lishi mumkin. Ba'zi manbalarda -70, ba'zi manbalarda -75 deyiladi. Bu qanday hosil bo'ladi? Natriy ionlari tashqarida, kaliy ionlari esa ichkarida ko'p. Bu ionlar gradienti bo'lganligi uchun bu kimyoviy gradient deb nomlanadi. Tashqarida musbat ionlar, ichkarida esa manfiy ionlar ko'p bo'lganligi bu elektrik gradient deb ataladi. Va elektrik hamda kimyoviy gradientlar qo'shilib elektrokimyoviy gradientni hosil qiladi, ya'ni membrana bo'ladigan bo'lsa, tashqarida natriylar ko'p. Bu kaliy yo'q degani emas, kaliy ham bor, faqat natriy ko'p degan. Ichkarida esa kaliylar ko'p. Bu natriy yo'q degani emas. Va umumiy ionlarni hisobga olib ko'radigan bo'lsak, tashqarida pluslar ko'p. Bu minus yo'q degani emas, faqatgina pluslar ko'proq bo'ladi degan. Ichkarida esa minuslar ko'p. Bu demak, plus yo'q degani emas. Faqatgina tashqariga nisbatan pluslari plus zaryadlar yig'indisi kamroq bo'lganligi uchun ichkari -70, ya'ni tashqariga nisbatan ichkari -70 millivolt yoki -75 millivolt deb ataladi. Bu demak, bizda tinchlik membrana potensiali hisoblanadi va bunda membranamiz polyar hisoblanadi. Polyar nima degani? Bir tomonini zaryadi ikkinchi tomon zaryadidan kattaroq farq qiladigan, ya'ni bir tomoni musbat, bir tomoni manfiy bo'ladigan, demak, holatga bu polyarlik deb ataladi. Bu nimaga bunaqa ataganimizni keyin tushuntirib ketaman. Demak, bu membrana potensiali tushunarli. Endi biroz ion kanallari bilan tanishib o'tamiz. Qanaqa ion kanallari bor? O'zi voltaj darvozali, ligand darvozali va mexanik darvozali ion kanallari mavjud. Bunda nima bo'ladi? Demak, bu voltaj darvozalida qanaqadir energiya ta'sir qilsa, demak, bu membrana qanaqadir energiya ta'sir qilishi natijasida, ya'ni volt asosan kuchlanish ta'sir qilgandagina ochiladi. Ligand darvozali kanallar esa unga qanaqadir modda biriksa, ya'ni ligand deyiladi bu, biriksa keyin ochiladi. Mexanik darvozali kanallar esa unga qanaqadir jism kelib botadi va u o'zini mexanik ta'sir orqali kanal orqali o'tadi. Va bu ochilishiga ko'ra turlar hisoblanadi. Bizga asosiy kerak bo'ladigan ion kanallar turi bu, demak, voltaj darvozali, demak, kanallar hisoblanar ekan. Endi tinchlik potensialini saqlashda qaysi ion kanallar ishtirok etadi? Bular asosan natriy kaliy antifaza va xlor kanallari. Bularning vazifasi qanaqa, demak, ko'rib chiqamiz. Demak, natriy kaliy antifaza, demak, bu membrana bo'ladigan bo'lsa, demak, bu ichkari, bu tashqari. 3 ta natriyni tashqariga chiqaradi, 2 ta kaliyni ichkariga olib kiradi. Natriy kaliy antifazaning roli. Bunda nima bo'lyapti? Ichkariga 2 ta plus kiryapti, tashqariga 3 ta plus chiqib ketyapti. Demak, pluslar tashqarida ortib ketyapti. Va membranani tinch holatda ushlash uchun xlor ion kanallari bir molekula xlorni tashqariga chiqarib yuboradi, ya'ni ichkaridan bitta minusni chiqarib yuborishi bunda yana bitta plus ortdi degani. Ichkarida bitta minus buni neytralni, bu ham plus 2 bo'lib qoldi degani. Demak, shu tarzda ushbu kanallar
tinchlik membranani potensialini ushlab turadi. Endi harakat potensialida ishtirok etuvchi kanallar qaysilar? Bularga kaliy kanali, natriy va natriy kaliy antifaza kanallari misol bo'ladi. Bularni demak, ko'rib chiqamiz mavzu mobaynida. Yana bitta o'rganishimiz kerak bo'lgan muhim holat natriy kanallarining holati haqida. Ya'ni bizda natriy kanallari 3 xil holatda bo'lishi mumkin. Demak, birinchisi bu inaktiv, passiv holatda bo'ladi. Mana birinchi ko'rinish. Kanal yopiq o'rtasi va uni dumchasi bo'ladi, u ham tashqarida turibdi. Ikkinchisi bloklangan holati. Bu mana ikkinchisi kanal ochiq, lekin uni dumchasi uni berkitib qo'ygan, ya'ni bloklab qo'ygan. Uchinchisi aktiv. O'rtadagisi, demak, dumchasi ham hali bloklamagan va o'rtasi ham ochiq, undan ionlar o'tishi mumkin. Bu holatlarga ham to'xtalamiz. Demak, quyidagi jadvalda. Endi biz haqiqiy harakat potensialini ko'rib chiqamiz. Qanaqa, demak, fazalari bor, u paytda qanaqa ionlarni o'tkazuvchanligiga ega. Demak, birinchisi resting membrane potential, ya'ni bu tinchlik membrana potensiali deb ataladi. Bunda membrana kaliyga nisbatan o'tkazuvchanligi bor, lekin natriy kanallari hali o'tkazuvchan emas. O'z umuman olganda, natriyga o'tkazuvchanligi bo'lgan taqdirda ham voltaj darvozali natriy va kaliy kanallari yopiq holatda bo'ladi. Demak, quyida birinchi holatni ko'rishimiz mumkin. Ekstrasellular bo'shliq, intrasellular bo'shliq. Bunda mana birinchi natriy kanal yopiq, natriy mana kira olmayapti. Va kaliy kanali ham yopiq, kaliy tashqariga chiqa olmayapti. Va uni dumchasi ham mana hali yopilmagan, u inaktiv holatda turibdi. Endi ikkinchi holat, buni jadvaldagi ko'rinishini ko'ramiz. Demak, mana jadvalda o'rtadagi chiziqda 0 berilgan. Pastda -55, -75 holatlari bor. Demak, biz aytdik, hujayra -75 holatda bo'ladi deb. Mana o'sha tinchlik potensiali, demak, qorada berilgan membrana potensiali, ko'k rangda natriyni o'tkazuvchanligi, sariq rangda kaliyni o'tkazuvchanligi. Biz bu ikkitaga uncha ahamiyat qaratmaymiz, asosan qora rangdagi ahamiyat qaratamiz. Demak, birinchisi u tekis turibdi. Bu resting potential deb ataladi. Ya'ni tinchlik potensiali. Va bu keyin uzun davom etadi. -75 holatda turibdi. Endi ikkinchi holat bizda membrana depolarizatsiyasi. Membrana depolarizatsiyasi nima degan? Membrananing, demak, biz aytdik boshida ichkari -70 yoki -75 millivolt bo'lganda bu polar edi. Ya'ni ikkita tomonda zaryadlar farqlanadi. Depolarizatsiya degani polarlikni yo'qotish degani. Qanday yo'qotadi? Ichkari ham pluslashib boraveradi. Ya'ni o'rta 0 bo'lsa, bu yoq plusga qarab ketsa, bu yoq minusga qarab ketsa, masalan -10, -20, -30 bo'lib ketsa, bu yoq +10, +20 bo'lib ketadi. Demak, -75 dan bu yoq qarab yurgani, ya'ni -20, -10 bo'lgani bu plus tomonga harakatlanyapti degan, chunki o'rtada 0 bor. Undan keyin plusga o'tib ketadi. Va bunda polarlik yo'qolayotgani uchun membrana depolarizatsiyasi deyiladi. Bu holat qanday amalga oshadi? Natriyni, demak, sodium activation gate opens, ya'ni natriyni kanali ochildi. Mana ikkinchi holatda ko'rishimiz mumkin. Natriyni kanali ochildi va natriy bemalol ichkariga kira oladi. Lekin mana sodium flows inward. Inward degani ichkariga degan. Natriy ichkariga oqib kiradi, lekin hali kaliy kanallari yopiq. Kaliy hali ishlamayapti. Demak, bu fazada natriy ionlari dominantlik qiladi. Natriy ichkariga ko'p kirishi natijasida ichkarini pluslashtirib yuboradi va shunda polarlik yo'qoladi. Ya'ni bu depolarizatsiya deyiladi. Demak, ushbu chiziqni ko'rishimiz mumkin. Tepaga qarab ko'tarilib ketdi. Ya'ni salkam plus 40 ga borib qoldi. Aslida plus 30 larga boradi. Va bunda membrana depolarizatsiyalandi. Endi 3-chi holatda membrananing repolarizatsiyasi, ya'ni re degani yana qaytadan degani, polarizatsiya degani qaytadan polarlashtirish, ya'ni membranani yana qaytadan polar holatga o'tish, ya'ni bunda yana qaytib minus holatga o'tish kerak bo'ladi. Bunda nima bo'ladi?
Demek. Sodium inactivation gate closes at peak potential, thus stopping sodium inflow. Yani natri kanallar yopiladi, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Bloklangan holatda turdi, natri ichkariga kira olmayapti. Natijada natrining ichkariga oqimi to'xtaydi. Bundan tashqari potassium activation gate opens and potassium flows outward. Ya'ni bunda kaliy kanallari ochiladi hamda kaliyni tashqariga harakati amalga oshadi. Ya'ni ushbu fazada bizda kaliy ionlari dominantlik qilyapti. Ya'ni ko'rishimiz mumkin, bu yerda kaliy tashqariga ko'p chiqib ketish narsasi, ya'ni pluslar tashqariga chiqib, ichkari yana minuslashadi. Shuning uchun ham demak bizda yana manfiyga qarab harakatlanyapti membrana potensial. Va natijada yana membrana polar holatga qaytayotganligi uchun ushbu faza repolarizatsiya deb atalyapti. Endi bizda 4-chi faza bor. Membrana giperpolarizatsiyasi. Bunda nima bo'ladi? Potassium activation gates are slow to close, ya'ni sekin yopilganligi uchun ortiqcha kaliy efflux bo'ladi, ya'ni tashqariga chiqib ketadi. Va bunda qisqagina giperpolarizatsiya bosqichi amalga oshadi. Ya'ni bunda ko'rishimiz mumkin, 4-chi fazada natriy kanallari yopiq, natriy ichkariga kira olmaydi, lekin kaliy kanallari hali ham ochiq. Ya'ni ular juda ham sekin yopilganligi uchun ko'proq natriy ham tashqariga chiqib ketadi. Shuning uchun mana chiziq avvalgi 75 da turish kerak bo'lganda undan ham pastroq tushib ketdi. Ya'ni polarlik yana ham ortib ketdi. Yana ham ortib ketish bu giper deb atalardi. Giper polar bo'lib qoldi endi membrana. Ya'ni minus deylik 80 yoki minus 85 ga tushib ketdi. Ya'ni avvalgi tinchlik holatidan ham ko'proq polarlashib ketgani uchun giperpolarizatsiya deb nomlandi. Va eng so'ngida natriy va kaliy kanallari konsentratsiyani qayta tiklab, yana demak buni o'z holatiga, ya'ni tinchlik membrana potensiali holatiga qaytaryapti. Bunda ko'proq ichkaridan demak natriyni chiqarish yoki kaliyni ichkariga olib kirish natijasida demak manfiy minus 75 millivolt holatini qayta tiklayapti. Demak potensial harakat potensiali demak minus 75 dan ko'tarilib depolarizatsiya, keyin repolarizatsiya, giperpolarizatsiya va yana tinchlik holatiga qaytyapti. Bu holatda qaytyapti. Demak birinchi holat tinchlik membrana potensiali, 2 depolarizatsiya, 3 repolarizatsiya, 4 giperpolarizatsiya, 5 yana tinchlik potensiali hisoblanyapti. Demak bu nerv hujayrasidagi hamda mushak hujayrasidagi harakat potensiali misoli edi. Keyingi darsda esa kardiomiotit hamda pacemaker hujayralaridagi harakat potensialini o'rganamiz.